O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 465-chi sonli qaroriga asosan 1-oktyabrdan boshlab transport vositalarining oynalarini tusini o'zgartirish, qoraytirish bo'yicha xizmatlar yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'rsatilishi boshlanadi. Bunda agarda fuqarolarimiz tomonidan yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan foydalanganda chegirmalar belgilangan, ya'ni belgilangan to'lovdan 10% chegirma asosida transport vositasining oynalarini tusini o'zgartirishga, qoraytirishga ruxsatnoma olish mumkin. Hurmatli fuqarolar, joriy yilning 1-oktyabrdan boshlab transport vositalarining oynalarini tusini o'zgartirish, qoraytirish uchun ruxsatnomani yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali olishingiz mumkinligini ma'lum qilamiz.